Men yozuvchi Ulug'bek Hamdam. Kumush qish. Har faslning o'z tarovati bor. Qishni kumush, ya'ni kumush qish deymiz. Chunki qor yog'ayotganda ko'k yuzini kumush rang, kulrang manzara qoplab oladi. Yana yer ustida yastanib yotgan qor ham uzoqdan chiroyli kumushdek tovlanadi. Yurtimizda qor kam yog'adi. Yoqqanda esa bayram bo'lib ketadi. Odamlar sevinishadi, ayniqsa bolalar. Ayniqsa qor paga-paga yog'sa, ayniqsa issiq uyda yog'ayotgan qorni derazadan kuzatib o'tirsang. Shunday paytda ertakdagidek go'zallikka burkangan oppoq olam ko'ngilga xush yoqadi. Shoir topib aytganidek, bog'lar ham mo'jizaviy libosga churg'anadi. Paga-paga oppoq qor yog'ar, bog'lar kiymish ilohiy libos. Paga-paga lappak-lappak yoqqan qorni erkalashib laylak qor deyishadi. Laylak qor yog'ib, yer yuzini yaxshigina qoplab olsa, bolalarning quvonchi ichiga sig'may dikir-dikir sakrashadi. Keyin ular issiq kiyimlarini kiyib, qo'lqoplarini taqib olishadi-da, kimdir chana sudrab ko'chaga oshiqadi. Kimdir yon atrofda bir-biri bilan qorbo'ron o'ynaydi. Kimdir esa qorbobo yasashga tushib ketadi. Kattalar ham chetda qarab turishmaydi. Ular uylarga, bolalar bog'chalariga, maktablarga, qishloq va shahar markazlariga archalar o'rnatishib, shoxlariga turli tuman o'yinchoqlar osishadi. Keyin katta kichik bir bo'lib archaning atrofida yangi yilning kirib kelishini nishonlashadi. Kuy, qo'shiq, she'r, raqs ijro etilib, qorbobo va qorqizdan sovg'alar olishadi. Yana kelajak haqida shirin o'ylarga tolishadi, tilaklar bildirishadi. Ha, kumush qishning, qorning, archa bayram, yangi yilning ana shunday o'zgacha gashti, o'zgacha zavqi bor. Bunday qishni biz yaxshi ko'ramiz.